Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari, biz kuzatuv boruvchi kuzatuvchilarimiz, drabel keshqovozlari. Xo'p, do'konimizga bugun yangi turdagi drabelkalarimizni har xil turlaridan alohida motorlar ham olib kelib qo'yganmiz. O'shalar haqida qisqacha ma'lumot berib, narxi bilan tanishtirib o'tamiz. Video boshida manzilni aytib o'tamiz. Manzilimiz Toshkent shahri Izza bozori oldida joylashgan agrotexnika do'koni. Har xil turdagi mana hop instrumentlar, agrotexnika vositalari bor. Kimga qanaqa texnika kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib aloqaga chiqarasizlar. Hop, universal drabelkamizni kichkina variantidan olib kelib qo'yganmiz. 3 qatorli bo'ladi. Motorlari 5 kilovatlik donni o't maydalash uchun mo'ljallangan drabelkamiz. Narxini bilayotganlar aytib o'tamiz. Kimga qiziq bo'lsa 250 dollardan qilib qo'yganmiz hozir. Aksiya narxda 3 qator pichoqlik. Mana bu yonidan o't tiqadigan oxiri bor, xotirladi. Don va o't maydalash uchun. Hop, bu tomon Daryol drabelkalarimizdan ham kelgan. Ular 5 qatorli pichoqli bo'ladi. Motorlari 5 kilovatlik. Soatiga 200 kilogacha donni maydalash xususiyatiga ega. Hop, narxi 280 dollardan kimga qiziq bo'lsa. Hop, 6 pichoqli jodilarimiz ham yangi partiyalardan olib kelib qo'yganmiz mana. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol telefon qilib aloqaga chiqarasizlar. Har xil turlaridan bor. Ular narxi 200 dollardan qilib beramiz. Ko'rishingiz mumkin. Oz mos kelishtirib beramiz kitga narxlarda. Har xildan bor, kimga qizil, ko'k, yashil turlardan bo'lsa, hammasidan bor. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqarasizlar. Xo'p, bu tomonda mana xo'p, makkani sotasini ajratadigan drabelkalarimiz ham kelgan. Donni ajratadi, 1,5 tonna ajratadigani bor, 2 tonna ajratadigani bor. Kattasidan bor, kichkinasidan bor. Narxi 170 dollarga 190 dollardan qilib qo'yganmiz. Xo'p, bu tomonda vakuumli drabelkamiz ham kelgan. 220 tokda ishlaydi. Ko'pchilik videolarni qo'yib borganmiz. Don faqat don maydalash uchun mo'ljallangan. Soatiga 300 kilogacha donni maydalaydi. 220 tokda ishlaydi, motorlari 3 kilovat. Narxi 150 dollardan qilib qo'yganmiz. Mash ko'rib turgan drabelkalaringa har qanday motorlar ham olib kelib qo'yganmiz. Mana kimga qanaqa motor kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib telefon qilaverasizlar. Misad mutkaligi ham bor, alimad mutkaligi ham bor. 3 kilovatdan boshlab 4, 5, 5,5 kilovatgacha har xil turdagi motorlarimiz bor. Yangi holatda ishlatib tekshirib beriladi, garantiyalari bor. Kimga qanaqa texnika kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Mana drabelkalarimiz bor. Tashqarida mana qizil drabelkamizdan olib kelib qo'yganmiz. O'shani ham ko'rsatib o'tib ketamiz birovlar. O'sha universal Baquvat Guanjo firmasiga tegishli drabelkamizdan ham bor. Narxi 280 dollar qilib qo'yganmiz buni ham. 280 dollardan. Xo'p, bu tomonda yangisi ham kelgan. Jodi 6 pichoqli jodilarimizni o'sha bu ham Guanjo firmasi qovurg'ali o'sha qalinligidan kelgan katta motorlarda. Narxi 200 dollar kam ketigini qilib beramiz yana. Bemalol aloqaga chiqib, kimga nima texnika kerak bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Telefon raqamlarimiz 91 kodi bilan 289-74-79. Kanalga yangi bo'lsalaring, like va podpiska bosib qo'yasizlar. Hammaga rahmat.